Siz yig'lam, men ona o'g'lizi, boshi tashvishda, lek umidim so'nmadi yashashdan. Siz o'ylagan farzand bo'laman hali, kechiring, bu o'g'liz nomi ishkal. O'g'lizi boshi tashvishda, ona, umidim so'nmadi yashashdan. Siz o'ylagan farzand bo'laman hali, kechiring, bu o'g'liz nomi ishkal. A bu mahalla biladi kim qatti. Bla blada yana tunda o'g'li deputatni. A bizni bir chekkada hal qilamiz masalani. Ertangi maqsad sayohatga yuborish onalarni. Farqi qara, atrofda hamma dardni. Ko'rsatmanga maza qilib yashayotgan odammi bu davr. Sindiradi harakatda bo'lmasa bu tana. Bir kuni shu botqoqlikdan quruq chiqaman qara. Dardim bir, birgalikda aytamiz desam bilan. Man yozgan qatorlarimni o'tkazding hayotingdan, брат. 99 aloqada yaxshilarga rap. Toza o'zimizga o'xshagan bola uchun man etdim bu kentni. Yaxshi ko'raman bu Toshkentim. Nasib qilsa 12 ta viloyatda konsertim. Muz rapim ancha yillar qolganida yetdim. Hatto san bilan yaxshi ko'rgan raqamimizni yetti. Siz yig'lam, men ona o'g'lizi, boshi tashvishda, lek umidim so'nmadi yashashdan. Siz o'ylagan farzand bo'laman hali, kechiring, bu o'g'liz nomi ishkal. O'g'lizi boshi tashvishda, ona, umidim so'nmadi yashashdan. Siz o'ylagan farzand bo'laman hali, kechiring, bu o'g'liz nomi ishkal. Ko'zlarim qizargan, kayfimiz shishdan. Harakatda man o'ylam, sovimasam qishda deb. Bu hayotda qiyin ko'tarish g'ishtdan. Harakatda man nomimdan qilish uchun ish ham. 01 qop qora mashina tunda. Man atrofimda to'la osmonda bulbutda. Mehnatkash bola har doim yaxshi muomalada. Top toza chiqaman bir kun o'rgimcha to'g'rida. Aldiydi bu yo'l, aldiydi bu nafs. Bandasidan emas, yagona o'zidan bor mani qarzim. Kun keladi, qo'lni ochib qilinadi ta'zim. Bezoriman, balki unutmadim farzim. Sizni duoyi sababli, onajon. Yuzim yorug', xatga borsam, hurmatim qo'yilar joyiga. Yana sizni duoyi sababli, onajon. Bu hayotda mana hech kimdan kam joyim yo'q. Men ona o'g'lizi, boshi tashvishda, lek umidim so'nmadi yashashdan. Siz o'ylagan farzand bo'laman hali, kechiring, bu o'g'liz nomi ishkal. O'g'lizi boshi tashvishda, ona, umidim so'nmadi yashashdan. Siz o'ylagan farzand bo'laman hali, kechiring, bu o'g'liz nomi ishkal.